Xo'p, qardonlar, darsdan o'tamiz. Ukam bir minarmanlardan yilli balat arzonroq qilib bir saralabam ko'rsating degan akalarimiz. Akalar, bu xohlasa, xo'p, Andijon mashina bozoridan bir 3-chi damazlardan syomka qismimiz. 2022 yil minarmandan ukam pul zarur, uchastka olyapman, sotishim kerak deyapti. Mana akalar Dehqonning mashinasi, Bakovoyda Pavrotni, 4-13 diskka balon. İyi akalar, kraskasi qanday aka buni? Kraskalari toza. Mana akalar, mana salonlarni bitta ko'ring. Sof savdodan yangi mavsum. Xo'p, minoksidil mahsuloti 5, 10, 15%gacha bor. Uchtasi birdalik italiyanki effekti zo'r bo'lyapti. Simiraman degan insonlar uchun jenshin mahsuloti, samyunvan va red jenshin mahsulotini xarid qilishingiz mumkin. Effektiga 100% garantiyasi bor. Rezultat bermasa, pulingizni 100% qaytarib beramiz. Meda qurtidan xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendaks mahsulotlari effekti juda ham zo'r bo'lyapti. Prostatadan xalos bo'laman degan insonlar uchun asalni pastali, oq dog' va psoriazga bizdan davo olgan klientlarim juda ham ko'p. Ozdirish uchun Tony Pantera, Fatzor, Valsini, Bobby mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Salomat bo'ling. Mana akalar, Dehqonning mashinasi. To'shakcha stoyka tom polni kojinli bo'lgan obshukalari bilan baholasa imkon darajasida lakni bosib tarqatib yuboringlar. 143 ming yurgan 2022 polik rezinki baholasa kraskalari toza. I mana akalar, temir metani. Aka, benzin yuryaptimi, yurmayaptimi? Benzin yuradi. Mana akalar, orqada ikkita tumanning stoplari. Motor mo'z korobkasi qanaqa? Motor mo'z korobkasi yo'q, joyida. Mana. Xo'p, va salon ortidan ko'rinishi polni. Aka, narxini necha bir so'rayapsiz buni? 300 bo'yapmiz. Xo'p, 7300 dollar kam bor. 2022 kraskasi toza, minarmandan. Xo'p, 143 ming yurganmidi? Xo'p, faqat naqd pulmi yo variant barter bank? Naqd pulga sotiladi. Sotmaganingiz bo'lmadimi? 68,5 bermadi. 6850 dollar naqd pulga bermayapti. Telefon nomeringiz? 94-lik. 393 47 87 raqamlariga aloqaga chiqib, qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olasizlar. Akalar, mana Dehqondan so'raganlarga imkon darajasi like bosib, podlista qilib qo'yasizlar degan umiddaman. Biz darsni davom etamiz. Aka, bozoringizni bersin. Yaxshi. Xo'p, buni kraskasi tozami? Toza. Akalar, xo'p, Hasan Husan deganda navbatdagi 2022 ni ko'ringlar. Buni sakalar umuman boshqa dunyo, boshqa insondan. Kraskalari toza, 2022 to'rtta akalar neobishni diskka i yumshoq balonlari bir, ha? Xudolasa. Bu nima mana u? Benzin zapaskasi bilan-u. Yaxshi, ha? Mana akalar, parogimiz sostenasi 69 ming yurgan 2022 sallovlari. Sidinalarda akalar. Normalni chexollar tiktirilgan, ha, zavatishka yo'qlar, xudo xolasa, torpedamiz holati mana. Xo'sh, undan tashqari yangi chiqqan nakilenka va mana ortidan ko'rinuvchi stoplarda ham tumanlarga tonirovka kirgizdirib qo'ygan shekilli qoraytirib. Xo'p, tumanlarga 4 ikkita. I mana pollarni ham holati akalar. 2022 yil, hali 70 ming yurmagan. Kraskasini toza deyapti. Buni motor, mo'z korobkasi ovozi yo'q. Ovozi yo'q. Dokument qana bo'ladi? Dokument o'tkazib olish kerak. Aformat qilishga. Narxi necha pul? 7,5 dan o'tib beramiz. 7500 dollar kami bor. Faqat naqdmi? Naqd. Faqat naqd pulga. Bank ham qilib beraveramiz aka. Sotmaganingiz aytasizmi, sir bo'lmasa? Xo'p, telefon nomeringiz. 97-lik 890 8737. Bozoringiz bersin. Mana akalar, 7000 qolsa bank imkoniyati bor va naqd pulga sotiladi. 2022 70 ming yurmaganda. Biz darsni davom etamiz. Xo'p, qardonlar, dars davom etamiz. Navbatdagi damazlardan xudo xolasa, akalar, 2013 yil, ukam sal yilli pastroq sostenasidan ko'rsating. Hozir mana buncha pulimiz bor, o'shanga oqtaryapmiz degan akalarga. Kraskasi? Kraskasi 15%. 15% atrofida kraskasi bor. Mana akalar, 23 nakilenka, motor, mo'z korobkalari zo'r, motorni yozda yangi kirgizdirib qo'ygan ekan deyapti. I genam berilaveradi. Mana salonlarni bitta ko'ring mana. Xo'p, 2013 yil, 760 ming probek, center zamoy knopkalari, polik rezinkali chexol bilan mana. Xo'p, 15% deyapti kraskasini. 4-13 diskka baloni bor, holati o'rtachadan pastroq, temir metani. Xo'p, va subdamamiz mana ortidan. Yonidan ko'rinishi. Aha. Xo'p, motarag'ini ham bitta ko'raverasizlar. Xo'p, i pollari mana akalar. Orqalari yaxshi ekan. Mana shopir tomonda jichka kraskasi borga o'xshadi. Xo'p,
Keyin ani ko'rsatib, teshirib olaverasizlar. Bu tovon akalar podnoshkasi mana yonidan ko'rinishi. Endi buni narxi qiziq. Xo'p, narxini necha pul so'rayapsiz? Motor moskurovka yaxshi. Motorni yozda kiygizdirib qo'ygan deyapsiz. Dokument qana bo'ladi? Dokument generali ham bo'laveradi. Aha. Narxi 4000 yil qilib ayting. Olaman deganda sirasi yopsin. 4000 tushib beraman. Akalar 2010 ning narxi yo'q. 4500 dollar kami bor. 2013 15% kraskasi bilan. Faqat naqdmi? Bartram bor. Bartram bor. Biror oy ana qilsa ham kelishaveramiz. 1-2 oy kelishaveramiz. 2.5 puli bo'lsa 2 oy kelishaveramiz. Buni sotmaganingiz bor. Bir sir bo'lmasa. 4100 berdi. Narximada necha narsasi bor? Yo'q, Namangan mashina pulida foydalanamiz, bering deb aytdim, har doim bo'ladi. Dehqonga berasizmi shu bermaganingizga? Postga beraman. Telefon nomeri 93447052. Raqamiga aloqaga chiqasizlar, qolgan batafsil ma'lumotni o'zda olasizlar. Akalar yo'q, bizga mana shuni ham bo'laveradi deganlarga. Akalar 2014 kraskasi toza, 269 000 yurgan. Bunisini bitta ko'ring bo'lmasa. Mana kraskasini mahallasiga mahallasiga olib ko'rsatib teshirib olaveradi aka. Mana ham dangal aytib qo'yaman mana akalar. 2014 aka teshirtiradi, yoqtirsa pul sanaydi, bo'lmasam anaqa xijolatchilik joy yo'q deyapti. Salonda chexollar ko'ring. Akalar minar mantiqli degan chexollarda stoyka tomlari ham polni ko'jinli bo'lgan. Xo'p, magnetofon Java. Hop, 269 000 probek, 2014 yil, 4-13 diskka balon. Xo'p. Aha, stoplar original holatda turibdi, germetikasi, ipollarning holati. Va salonni ortidan ko'rinish. Akalar, bu yerda, hop, nima desamki, podnoshkasi bor, buninga nimasi yo'q. Olaman degan odam ko'rib olaverasizlar. Motor moskurovkasi. Zo'r, motor moskurovkalari zo'r aka. Moskurovkalari zo'r, qachon minadi, ko'radi, yoqtirsa siz gaplashamiz. Narxi necha pul? Narxi 5.5 mingdan tushdi. 5500 dollar kami bor. Faqat naqd yetmay qolsa 1-2 oy nasiya, barter? Barter ham bor. Barter ham bor, bankchi? Bank yo'q. Bank yo'qmi? Yo'q, bank. Ikkovga ham bank berilmaydi. Akalar, telefon nomeringlar mana. Mana shu raqamlarga aloqa chiqib, qolgan batafsil ma'lumotni akamiz o'zidan olasizlar. Ana endi akalar o'zidan gaplashaverasizlar. Xo'p, biz darsni davom ettiradigan bo'lsak, 2009 xo'p, 380 ming yurgan kraskasini toza deb qo'yibdi. 2009-yil, mana. To'tta 12 shiroki yumshoq bo'lgan, 23 nakilinkalarga o'xshatibdi, 13 qo'ymabdi-da, shunga bir yo'la. Ha? Mana. Xo'p, senter zamoy. Xo'p, 2009-yil. Akalar, ushbu damazmi? Salonlarni bitta ko'ring. Mana, akalar, polni. Va buni kraskasi toza aka. Teshirib olaveradi. Gap yo'q, lekin 2009-gi kraska toza ekan. Xo'p. Temir metan, kirillolarni orasi sistemasi va ushbu damazimiz mana ortidan ko'rinishi yoni bilan. Xo'p, bu tarafini endi ko'ring. Mana akalar holati. Endi taraqlarni bitta ko'rib qo'yinglar. Mana akalar. Mana akalar, bu tomon taraq original holat turibdi. Xo'p, va salonni ortidan ko'rinishi qani? Pasos torting aka. Hop, yaxshi. Bu benzinga endi yurmas, ha? Men yur. Gap yo'q. Motor moskurovkasi qanaqa? Motor moskurovkalari ham zo'r. Narxi necha pul? Narx 4500 kami bor. 4500 kami bor, kraskasi toza, 2009-yil, kelishtirib beraman deyapti. Telefon nomer shumi? Yo'q, emas. Qaysi? 93-li 440 0028 0028 raqamiga aloqaga chiqsa, meni ko'rib tekshirtirsin, keyin baraka qilamiz deyapti. Dokumentda muammo yo'q, faqat naqd pulmi? Naqd pul. Endi. Ha, yo'q, kelishtirib beraman, bo'ldi. Kelishaveramiz. Gap yo'q, akalar. O'zi ozroq pulsu, lekin bozoringizni bersin. Akalar, mayli endi, mayli 1-2 oy agar iloji bo'lmay qolsa, kelishimiz mumkin deya. Akalar, biz darsni davom etaveramiz, yillarni har xillaridan xohlasa ko'rib boraverasizlar. Mashinani bitta ko'raylikchi. Men puli borga 4 oyga, 2-3 oyga generalni chiqadi. Generalni chiqadi, 2-3 oyga nasiya ham qilib beraverasiz. Nasiya qilib bank bo'lmaydi. Aha. 2011-yil. Bank bo'lmaydi lekin, ha? Gap yo'q. Kraskasini qana dedingiz? 2 oy kapalak, orqa krilos, burchakda chicha bor, shunaqa. Gap yo'q, akalar. 2011-yil navbatdagi damazni ko'ring bo'lmasa, mana akalar, sastenasi, mashinani 11-yildan oqtarib yurgan akalarga
tırsillatib jo'natib qo'yasizlar, chunki nima desamki, imkon darajasi holatini yaxshisini olyapmiz. U boshqa joyda yonib turgani bo'ladi, uni akalar tutib diskka, balon, polirovka, malirovkalar beradigan bo'lsangiz, yana ham akalar undan ham yaxshi bo'ladi. 2011 kapalayda, keyin etibetda petnochalari bordida, krilosida. Xo'p, salonga keladigan bo'lsangiz, akalar eshigini yoni stoyka, tampon, ko'zimli bo'lgan, dinada chixol, poliga va 583 000 probegi bilan. Mana akalar. Aha. Yaxshi. 2011 so'rayotgan bitta mahalladosh akam bordi. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Xo'p, mahalladosh aka ham bordi. Ashinga mashin jo'natib qo'yasizlar. Abbos akamga. Mana akalar, taraqlarning sostenasi. Bu taraflari pollarini ham ko'rsating. Mana polni holati. Xudolasang narxini yengil qilib bersa, ah, ish bitdi. Xo'p. Mana akalar, podnoshkalar. Aka, mashinani motor, muz korobkasi? Muzlar desa pich ovoz bor. Muz hozirroq ovoz bor. Endi eski mashina. Korobka motori? Xudolasa yaxshi. Endi eski mashina bizdan olib foydalangan oyi. Ha, sizga tirichilik. Narxi necha pul? Uni 42dan desa pich o'tib beramiz. 2000 sepçe pulu yetmese hem 1-2 ay, 3 ay kelişi oranız. Ama onun gibi böyle nar oradı, 3-4 ay yetmese. Gap yok. Telefon numarası? Şeridikine etme. 99-996 16-65. Bugün satma geliniz o matemini ne hakkı? Hazır, hemen geldim. Masa kuruşlar pulu yeri yaptı. 38 veri yaptı. 38'i vermeyiz. Yok, verilmeyiz. Gap yok. Bazar izi versin. Akele köre yapsın mı? 2011, 4200 dolar kem var. Kraskelerini aittim. 38'i vermeyizken. Erken akele kızlık ediyken. Cahaya sastenersi gelin. Akele ağını uzdan. Akele işte orası da. Biz de acı devam et oramız. Hüküm 22 bu sen. Sen kraskesi bu sen. Bul oradı. Narxini arzonroqdan ko'raylik deganlar. Akalar, yo'q, 2022 27 ming yurgan. Mana akalar, sastenasi. Kraskasi qayerda buni? 130% desa bo'laveradi. Narxini bir 19ligini qilib berasiz ekanda. Akalar, salonlarni ham bitta ko'rib ko'rasizlar. U urib, tepib, solib mingani mashina kerak degan akalarga mana 27 ming yurgan. 2022 sidinalarda ko'rishlaringiz mumkin sastenasini. Polik, rezinka. Agar kraskasi ichkari salonga kiradigan bo'lsangiz, yo'q o'xshaydi. Lekin kraskasini aytib turibdi. Temir metan, 4-5 diskka balon, benzin yuradimi? Shunkasi bormi yo'qmi? Shunkasi bor bo'lishi kerak. Xo'p, akalar, benzin baklari to'la, benzinlari bor, benzin yuradi, metani bor. 2022 yil 27 ming probeg. Xo'p, endi buni zapaska ham bor va? Giyar yo'q. Zavoddan chiqqanlarda zapaska yo'q. Mana akalar, orqasidagi pashni ishlanmagan holatda deyapti. Aka, narxini necha pul so'rayapsiz buni? 6600 dolar kam bor, 27 ming yurgan, 2022 faqat naqdmi yo variant, parti bank. Bateriya kelsa olamiz. E, naqd beringlar. Sotmaganingiz sir bo'lmasa danga. 63 ga naqdmi, uch narsasi bormi? Naqd pulga. Telefon nomeri 94 385 1998. Raqamlarga aloqa chiqinglar akalar. 2019 oldi, 200 ming yurgan bittasi 6300 dollarga. A bu 2022 6600 dollar kam bor, 27 ming yurgan, lekin kraskasi bor. Balkim akalar tekshirtira olasizlar, balkim yon boshlagandir, balkim dumalagandir degandi. Lekin bemalol tekshirtiradi, yoqtirsa gaplashamiz deyapti. Mana akalar, bankka bermaysizlar? Berilaveradi. Unga ham kelish o'ramiz. Gap yo'q, bozoringiz bersin. Akalar, dars davom etaveramiz. Ukam sal yili pastroqlari qani qaysi tomonda edi degan akalarga xolis taqdim etaman. Mana odam bitta cho'tki istirib chiqqan lekin. Xo'p, 2012 navbatdagi Damazni holatlarini ko'ringlar. Mana akalar, hali kraskalarini ham so'rab ulgurmadim buni. Mana. Xo'p, 2ta 5, 1ta 1. Avtomobilda 4-5 diskka bo'lgan. Aka, kraskasi qanaqa buni? Nech foiz? Nech foiz? 30% atrofida kraskasi bor. Yangi motor bo'ldi, 140 ming yurgan, birinchi motor. Yangi motor qilindi, 140 ming yurgan. Akalar, motor birinchi motor qilinishi ekan, ha? Ha, birinchisi. Birinchi motor qilinishi. Polik, rezinka, dinalarda akalar, chixol, 2012 yil, shu budamasimiz. Xo'p, 23 akalinka. Ey, mana temir metani bilan. Xo'p, va shu budamasimiz ortidan ko'rinishi. Aha, qiha.
Çıxa, çıxa. Ana gələm tərəfə bir də görün. Bu tərəfinin halatı germetik ya poli. Dağılasa motorga şübhə qalmagan məki axır. Motorga dolu şübhə yox deyibdi. Yanına görürsən bu narx qızıq, narxını qan soruyotgan. Narxını neçə pul soruyapsa ki? Narxını 4800 soruyapsız. Akala 2012 yangi motor qıb qoydum deyibdi. Xoop 4800 dollar kəmi bu? Faqat naqdmi yo variant batir bank? 30 olish kerak. Lekin aformatga. Bitta shart shu. Qolganini kelishamiz. Qolganini kelishamiz. Xo'p, telefon nomer? 93-li. 255 00 92. Aka bozoringizni bersin. Mana akala 4800 dollar kam bor, yangi motor qilib qo'ygan, gumon ham qolmagan deb. Bo'lmasa motordan o'ylanmasdan minoraslar ekan. Qolganini kelishilgan holatda sotilaveradi. Biz darsdan o'tamiz. 12 kraskasi. Akala 2-ta, 3-ta detalda kraskasi bor. Kapalagida deyapti. Mordada ham bormi yo'qmi? Mordada yo'q. Mana akala 2012. Xo'p, bakovida pavrotniklar qo'yilgan. 4-ta 13 diskli balon. Mana akala mana savdo ham bo'lyapti bahosi. Yaxshi. Mana shu yerda endi yili bir xil bo'lgani bilan narxi har xil, sosteynasi har xil, starasi har xil qilib taqdim etishga harakat qilyapman. Torchun orasida 334 000 probek, 2012 motor, moz korobkasi. Meni ko'rib tekshirib olaverasiz. 4 ta balonga yaxshi ekan sosteynasi. Yo'q, aka. Assalomu alaykum. Rahmat. Ustingizga rahmat. Ayollar bilan. Yaxshi ismi aka? Sizga bo'ling, nima uchun? Bo'ldi aka, onamizni olasan mana. Xo'p. Hozir buni narxi necha pul? 4200 dollar kam bor. 2012 kraskasini aytdik, 3 ta detalda kraska deb. Ko'rsatib tekshirib olaverasiz. Faqat naqdmi? Naqd. Buni sotmaganingiz bordi. Charmga berasizmi? Yo'q, 3852 beraman. Bermadingiz. Naqdmidi? Naqd. Telefon naqd, naqd pul qoldi. Shu narsa. Aznas beradi xudo xolasa. Telefon qilaveringlar. Telefon nomer? Telefon nomer 95lik. Aha. 012. Xo'p. 39-34. Raqamni aloqaga chiqarasizlar. U damazni oldi qanaqa edi deganlarga mana akala. Oldidan ko'rinishi. Aloqaga chiqinglar. 4200 kam bor, 2012. Bozoringiz bersa, rahmat. Xo'p, biz darsni davom etamiz. Baholasa, mana akala. 2010-yil, yomon emas akala. Darsni davom etamiz. Xo'p, yana bitta yonidan chiqib qoldi. 2010-yil. Akala, navbatdagi damazimiz mordalari qoraytirilgan, 4 ta kishiro kuyumshoq balon. Ana sosteynasi. Aka kraskasi qanaqa buni? Kraska 15%. 15% bor. 15% kraskasi bor deyapti. Mana. Oldidan, yonidan ko'rinishi. Aka kraskalarini ko'rsatib tekshirib olaveradi, ha? Mana aka sallonlari. Mos korobka hamma yo'qlari zo'r. Motorda rasxot yo'qmi? Motorda rasxot yo'q. 284 000 yurgan, 2010-yil. Aka, xo'p, balonlarni aytib o'tdim. Va mana akalar bu tomonda temir metani va ortidan ko'rinishi 2010-yil. Mana akalar tarag'i, pollari. Kalunkalarga kabellar kiygan, yonidan ham ko'rinishi. Xo'p, dokumentga generalni berilaman aka. Berilavera. Narxi necha pul? 4200 jin ekan. 4200 dollar kam bor, 2010-yil. Faqat naqdmi yo variant barter bank? Bankga beramiz. Yetmasa bank bo'ladi, i naqd pulga beriladi. Telefon nomeringiz? 97-li 272 42 66. Rahmat aka, bozoringizni bersin. Qardonlar, dokumentdan muammo yo'q, generalni beriladi. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p. Aka nechinchi yil bu? 2000-yil. 2000-yil, yaxshi. Xalqimiz ham bor. Xo'p, akalar, bitta emas, ikkita yo'q aka. Bardoy svetda 2000-yil Damas 1, ukam bir arzonroqlardan ko'ringlar Anjon mashina bozoridan deganga. U ham yili qanaqa uni oxiri? 2001. Uni soqi 2001. Xo'p. 4 ta labo balon, diska balonlar va sallonlari. Mana akalar. Aka gaz balonini so'raylari bormi? Gaz balonini so'raylari bor. Sallonlarni sosteynasi. Xo'p, tarpedalarimizni holati. Polilarimiz holati ham yomon emas. Yaxshi. Mana arzonroqlardan so'raganlarga. Aha, mana akalar. Lekin tamommi yo'q. Yo'q, ortidan ko'rinishi. Yaxshi. Xo'p. Motor, moz korobkasi. Motor korobkasi. Motor moz korobkasi yaxshi. Xo'p, bu orqa labo hozir singanmi? Hozir ertaman bu. Buni yangi qo'yib berasizmi? Yangi qo'yib beriladi akalar.
Şu arkaya tıslanırkeniz talebe gibi olup şeyin diye. Hop, narkı ne çıpır? 2500 dolar kem var. 2002 yıl. Şu bu damazımız. Fakat nakt mı? Nakt, nakt. Bartir çi bartir. Matiz'i, Nexia'sı, Tikyo'sı bağlılar gibi. Bu meyli. Hop, telefonu bunu değilsin. 93'lü. 255, 25, 00. Bu ok damazımız mı var? Kan o. Bu burada da bana taşıp edemem. 2001 dediyiz. Bunun narkı ne çıpır? Uyuyam aşağı 2.5. Uyuyam 2.5. Maç numarada ki uyuyam ha? Görünür mü ki şimdi bu yerde? Yok da ki yaxşı görünmüyor da. Ben ha gelin, maşın namazın ki ha? Kızık kalır, Allah'a şükür. Motor körkü zor değil. Gap yok. Motor, moz körkü, hem yok, zor değil. Ake bazarınızı verirsen, rahmet. Ardola Allah'a çıkıyor aslında, biz derzi devam et oramız. Ya ki yok mesela, kengi videolarımızı kör orasılar. Ancak maşını bazardan hareket kıldı, tadım etişki. Hop, dostlar, gepatif sakıp o işe mesleğinden çıkmaksın.